Yanı bulunmanın limiti toxtadığımız. X funksiyonu limiti. X a'ga intilganda a soniga teng bo'lsin. G x funksiyoni boshqa bir g x funksiyoni limiti b'ga teng bo'lsin va b nolga teng bo'lmasin. O halda bölünme için buradaki limitini yazalım. Limit f(x) varo g(x) x a'ga intilganda suratın limiti a'ga teng, a'ga mahrajının limiti b'ga teng, bölünmenin limiti a taksim b'ga teng bo'ladi. Yani suratın limiti taksim mahrajının limiti. Mana bunda topdik. Yana b nolga teng emas. Agar surat va mahrajlari ko'p qatlar bo'lsa, mana p(x) va p(x) va q(x) ni ko'p qatlar. Ya p(x) va q(x)lar ko'p qatlar. Bu holda mana bu formula o'rinli. Bunda q va nolga teng emas. Demak, x'larga a'ni qo'yganimizda mahrajimizga teng bo'lmasa, limitni topish uchun shunday x'larni o'rniga a'ni qo'yamiz. Mana misol ko'raylik. Evet, birinchi misol. X integralga 1 ga x qo'shuvi 1 qo'shuv x qo'shuv 2. X ning o'rniga 1 ni olib qo'yaylik. Mahraj nolga teng emas. 1 qo'shuv 2 3 bo'ladi. Demak, shunday olib qo'yib hisoblab qo'yamiz. 1 qo'shuv 1 taqsim 1 qo'shuv 2. 2 taqsim 3. Shunday qilib javob 2 taqsim 3 ga teng ekan. Juda ham sodda. Ikkinchi misol. Limit x integralga 2 ga x minus 2 x kvadrat plus 1. Mahrajga olib borib qo'yamiz. Mahraj nolga teng bo'lmasa bo'ldi. 2 ga olib qo'ysak 2 ni topdik. 1 plus 5. Demak mahrajga tengmiz. U holda x ga 2 ni olib borib qo'yamiz. 2 minus 2 taqsim 2 kvadrat plus 1. Suratni nolga teng. Shuning uchun 0 taqsim 5 nolga teng. Üçüncü misal. X integralinde minus 1 ya. X kub plus 2x kvadrat plus 3. Aksım x kvadrat plus x plus 1. Mesela. X minus 1 integralinde. Mahrajını tekrarımız. X 0'ı koysak. 0'ı teyim bulabildi mi? Minus 1'ı koysak. 1. Minus 1. 1. 1. 1. 1. 1. 1. 1. Demak, 0 ga teng emas mahraj. Mush x ni minus 1 ni olib qo'yamiz. Minus 1 ni kub minus 1. Plus 2. Plus 3. Mahrajda 1 minus 1 plus 1. Bo'ladi. Qoladi. Taxmin 1. Demak, javob 4 ga teng ekan. Demak, biz mahraj kerak ekanmiz, 0 ga teng bo'lmasa, x ni o'rniga shunday olib borib qo'yib, hisoblab qo'yib mana misoldagilar, misollardagi kabi. Endi mahz nolga teng bo'lsa chi? Bu 4-chi misol. Masalan x nolga intilganda x darajasi 5 kvadrat. Nolga teng bo'lsa, u holda biz suratiga qaraymiz. Surati ham 0 ga teng bo'lyapti. U holda ikkalasini biz qisqartirishga harakat qilamiz. Ularni qisqartirish 5 minus 2 x ning kubi bo'ladi. Va x ning o'rniga 0 ni qo'yamiz. 0 ning kubi va 0. Javob 0 ekan. 5-chi misol. X integralga 0 ga. Masalan x kvadrat taqsim x kub. Suratı hem mahrajı hem nolga teng bo'lyapti. Qisqartiramiz. X kvadratga qisqartirsak taqsim x qoladi. Endi suratni nolga teng emas, lekin mahrajni nolga teng, x ga nol qo'ysak.
bir taqsimli ol aniqlanmagan. Bu limit mavjud. Limit mavjud. Oldinchi savol. Limit x integrandagi x kvadrat minus 1 taqsim x minus 1. X o'rniga 1 qo'yib, 0 ga 1 minus 1 0, surat 1 minus 1 0 deng. Bunday hollarda biz qisqartirib qilamiz. Buning uchun biz surat mahrajini paytuvchilarga ajratamiz. Suratda 1 ni 1 kvadrat deyish mumkin. A kvadrat minus b kvadrat formulaga ko'ra biz uni x minus 1 x 1 deb ko'paytiruvchilarga ajratamiz. X intilganda 1 ga. Ana bularni artiramiz. Biz yuqorida aytdik, x 1 ga intilganda x 1 ga teng emas. Shuning biz bularni qisqartirishimiz mumkin. Endi biz x ni topa olamiz. Plus 1 ni x 1 ni olib qo'yamiz. Qo'shib 1 2 bo'ladi. Ya'ni javob 2 ekan. 7-chi misol. X intilganda 1 ga. X minus 1 izosda x minus 1. X ga 1 qo'ydik. Mahraj o'rniga teng bo'ladi. Demak, buni ham qisqartirishga harakat qilamiz. Teng. X intilganda suratni biz izosda x ning kvadrati deb olamiz. 1 ni 1 kvadrati deb olamiz. Hozir o'zini yozamiz. Endi suratni ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Izosda x minus 1 izosda x plus 1 izosda x minus 1. Ana endi buni qisqartiramiz. Bu ifoda endi x ning o'rniga qo'ysak bo'ladi. Teng x intilgan birga izosda plus 1 x ning o'rniga qo'ysak izosda 1 qo'shilar, undan 1 chiqar, birga 1 ni qo'ysak 2 chiqar. Shunday qilib mana bu 2 ga teng ekan. Mana 8-chi misol. X intilganda 1 ga x kvadrat 1 x minus 1 kvadrat. Mana bu limitni ko'ramiz. X o'rniga 1 ni qo'ysak, surati ham mahrajiga 0 ga teng bo'ladi. 1 minus 0, 1 minus 0, 0 ni kvadrat yana 0. Ko'paytiruvchi yozamiz. Mahrajlar ko'paytiruvchilarga ajratilgan. Suratni ham ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Surati 1 ni 1 ni kvadrat qilamiz. Oldi minus 1 ko'paytirib x plus 1. Mahrajlarni yozamiz. Ko'p qisqartiramiz bularni. Bu holda biz quyidagi limitni hosil qilamiz. Limit x intilganda 1 ga x plus 1 taqsim x minus 1. X ni o'rniga mahrajda 1 ni qo'ysak 0 ga teng bo'ladi. Surati 2 ga teng bo'ladi. 2 taqsim 0. Bu limit mavjud emas. Limit javob limit mavjud emas. Demak mana bu limit mavjud emas ekan. Demak bunday misollarda demak surati ham mahrajiga 0 ga teng bo'lib qolsa, biroq ifodaga qisqartirib keyin deb o'qishimiz kerak ekan.